Assalomu alaykum, aziz do'stlar. Biz juda ham boshqa narsani videoda ko'rib qoldik. Endi nima qilishimni hozir bilmay turibman, ammo farqi yo'q. Kreativga o'tib bo'lamiz. Voy, unutib qo'yibman. Uzr siz, aziz do'stlar. Bu boshqacha edi. Unutibman. Boshqatdan yozamiz. Create new, generate random, seedga nima deyolsak ekan, final, albatta, hammasi katta harflarda. Xo'p, boshladik. Mana final. Final. Biz boshqa narsani tekshirib ko'rmoqchimiz, aziz do'stlar. Bizdek oddiy narsani emas, aksincha, mana xuddi shu joydan tushdek, voy, unutibman. Kreativga o'tib bo'lamiz. Birinchi kreativda tushish kerak ekan. Xo'p, mayli, save bosamiz. Buni to'g'rilaymiz. Kreativ uchun to'g'riladik endi. Bu My Worldga kirib bizda shundaymi? Yo'q, nega unaqa bo'lyapti? Hozir tushunmadim bu. Boshqatdan yozish kerak ekan. Kreativni ochib qo'yibman hozir. Endidir. Ha, endi, aziz do'stlar, men Ender portalga qarab ketyapman. Topishimiz kerak. Biz juda ham ajoyib. Biz shunday joydan bizga birinchi fake'da mana bularni orasidan eshik chiqishini ko'rsatilgan edi. Bilmadim, bu qanchalik hozir haqiqat. Menimcha, bu yolg'on. Ha, albatta, umuman haqiqat deb o'ylamayman. Hech nima yo'q, aziz do'stlar. Iltimos, layk bosing. Attiga hali 1Kga ham yaqinlashmadik. Nega layk bosmaymiz? Men layk so'rayman. Faqat bitta qoldi. Menimcha, bu aniq fake. Aytganimdek, aniq fake bo'lib chiqdi. Endi biz yagona topadigan narsamiz, la'nati. Netherlangan kitob unchalik qiziq emas. Biz topadigan narsamiz, birinchi chiroq olib olamiz. O'zimiz bilan yurish uchun. Xo'p, birinchi bu yoqqa ketamiz. Menimcha, tepada bo'lmas. O'rgimchak spawner menimcha. Bu yerda yo'q, hech narsa yo'q ekan. Bir Luqman, xo'p, ketdik. Bizga, voy la'nati. Bu zambaklar, buni o'ldirishimiz shart emas. Bizda hozir kreativlik kuchi berilgan. Shuning uchun uni o'ldirishimiz shart emas. La'nati zombi. Sen yo'limdan. O, bittada topdim, aziz do'stlar. Endi layk bosarsiz. Hammadan layk kutdim. Faqatgina sizdan layk kutamiz, aziz do'stlar. O, hayron qolyapman. Boshladik. Ha, bu yerni biroz yoritaylik. Aziz do'stlar, qorong'u bo'lib qoldi. Menimcha, bu fake deb o'ylayman. Ikkitasi ham fake chiqdi, aziz do'stlar. Iltimos, sizdan obuna bo'lib layk bosing. Aziz do'stlar, bizni yana aldashdimi deymanda. Bizni emas, albatta, meni. Men duch kelgan narsaga ishonibman. Aziz do'stlar, bo'lmasa ham bizga layk bosing. Iltimos sizdan. Ammo bittada topgan edim. Mayli. Xo'p, bu yerni belgilaymiz chiroqlar bilan. Yana osongina bemalol kutubxonadan tushgan bo'lsak. Hozir qayerdan? Bu yerdan emas.